Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Bugun mana Toshkentdan bemorimiz tashrif buyurdilar. Ular ham yoshlar, oldingi bemorimizga o'xshab. Yoshlari 21 da ekan, ismlari Muzaffar. Muzaffar, endi sizda qachondan boshlandi bu narsalar? 3 kunlar bo'lib qoldi. 3 kun bo'ldi. 3 kun bo'ldi. Emirtani qachon qildirdingiz? Kechagina. Ana kecha emirt qilib turadi, bu yerda hozir ko'rinib turibdi. Oxirgi pog'onada L5S1 da ozgina o'sha nervga qarab chiqqan, lekin katta emasdi. Nazajenalarni ko'rsak ham o'sha protokolda 4 mm deyilgan L5S1 da. Hozirgi kunda L5S1 da mana shu sizdagi pog'onada juda ko'p. Sizdan oldingi bemorda ham xolos juda ko'pdi. Xo'p, keyin qaysi payt nima bo'lib o'zidan o'zi ushlab qoldi? Mana bo'lib ketdi. Soat ertalabki 4larda, 4larga yaqin, o'sha to'g'ri to'g'rishga egildi. Bomdoddan keyin egildi. Sal egildi, o'sha ko'p emas. Bomdod o'qiyotgandan sal o'rnatdimi? Yo'q, yo'q. Hech narsa yo'q edi, sraz bo'lib qoldi. Keyin shu mana shundoq qotdi. Shu qizib o'tib ketdi, nimadir umurtqadan. Shunda uyga kirib yotib, jana qizdiradigan mazza surib, birpas yotdim. O'sha mana 2 kun bo'lgan bo'lsa, sal og'riqli bor. O'sha imni o'sha joyi o'zida bor. Oyoqda chatladim. Yo, oyoqda yaxshi. Oyoqda yaxshi. Belarni o'zida bor. Endi hozir bularda yana bitta holat kechgan bo'lishi mumkin. O'tgan safar mana bemorlarimiz ko'rishgan, men bitta video chiqardim-da. Muzaffar, u videoda o'sha beldagi muammolar haqida bo'lgan. Grijez qotdi emasdi uncha. Sizni belingizda o'sha srazim harakat qilgansiz-da, masalan, yuzga srazim bitta deb egildingizmi? O'sha egilish paytida gematoma ham bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Xudo xolisi sizlarni protseduranchida hijoma ham bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sunnatlari bo'lgan hijoma ham qilamiz. Hijomadan keyin beringiz xudo xolisi ko'pga qo'yib yuboradi. Inshaalloh. O'sha bugun mana bularni ham 3 marta protsedura qilib berganimizdan keyin do'stlar, srazim hijoma qilamiz bugun. O'sha hijomadan keyin bir oxir ketayotganingizda bemorlarga bir holatingiz aytib ketsangiz yaxshi holat bo'ladi. Hozir manual terapiyani boshlaymiz bo'lmoq. Bormi og'riq? Bor. Bu pastlarida uncha yo'qmi? Yo'q, yo'q, mana shu. Tepalarida yo'qmi? Qaysi birida ko'proq? Pastroqda. Mana shunda ko'p-ku? Ha, o'sha atrofida. Shunaqa. Nima yengilgan? Nima ish bilan? Ha, ustachilik. O, nima usta? Kasbni zo'r. Mashina, mashina. Ha, mashina usta. Yaxshi. Kostoprafdimi deb yo? Kostoprof, matalis. Hammasi o'zimizni. Kichkinagina servischamiz bor. E, qoy. Tova ishlaydi. Hozirdagi tovangizmi? Yo, aniqim bilan. Aha. O'zi qaysi asosiy anaqa firma? Yemizim nima edi? Modellarni tuzatasiz. Model deganda endi bizda Res, Damas, Lego, Matiz, Damas, Jiguli, Suvakela qilamiz. Suvakela. Damas bularga sizlar edi. Ha, devonga qo'yaramiz. Qatta edimanda? Chernevka tomonda. Uch qahramon. Uch qahramon tarafda Grijev bo'lgan insonlar mana Toshkentdan bo'lsanglar, uch qahramon tarafda mana servis bor, mashinalarni olib borib, mashinalarni tiqib qo'yib, sekin bu yoqda o'zingizlar okadan so'rasanglar bo'ladi. Nimalar bo'ldi? O'zida nimalar kechdi? Tuzalib ketdingizmi? Deb keyin oldimizga tashrif buyursanglar bo'ladi. Servisdan reklama bo'lib ketdi. Inshaalloh. Voy, voy, anchidan beri nima? Pasa. Yan boshlab olayman. Sekin orqaga. Ha. Mana qarayman. Oh, eshitdingizmi? Azamdan. O'g'irlar olayman. Tepaga. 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 Tepaga.
Çabuklu bilmadım, cazırlak gitti. Çap lege, ert oğlu başta burun gitti. Olay işte. Boyun geçti, aslında gel mi boyun geçti? Yok, yansı. Doğru. Bir tuval yapsın bizde. Ya sen o halk durakta o. Ya da ayımızda böyle bir tane var. Söyle. Böyle. Az yok var ya. Çiz var böyle gideyim gideceğim. Tas karak ettim ben nasıl? Boyun izle. Antik karar bölümü. Bir daha yazdım. Kısıttaydı. Yumuşak olsun. Ha, şimdi paske kadar hak etti. Şu bu. Yeni yıl. O değil mi? Ha? Evet, yok. Ha, polis böyle nasıl olursa? Ha? Bir kez sen şöyle değil mi? Bir kez sen şöyle değil mi? Şöyle değil mi? Thank you.
Mana tomoshabin do'stlarimiz, xullas bugun mana akamiz itinerarni tugatdilar va o'sha o'zlarida bo'lgan o'zgarishni sizlarga batafsil aytib beradilar. Mana kelganingizda orili bor edi, va aytib o'tdi, to'g'rimi? Kecha o'sha aytib o'tdi. Hozir endi nima bo'ldi? Hozir zo'r ancha yaxshi masal qildim. Baraka topgan o'g'il qo'lingizda. O'zgarish qanaqa bo'ldi? O'zgarish a'lo, zo'r o'ki. Yengilliklar bor. Yengilliklar zo'r. Ancha maza qilib, chiniqib, doqsa qarsillamasdi, qarsillab ketyapti. Hozir suyaklar ochildi-da bo'ladi, ancha o'sha qotib ketgan bo'lgan joylar, o'sha diskla ezilib qolgan joylar ancha ochildi. Endi xudo xolisi, bular bilan mana karantinni ozgina orada ochilib qoldi. O'shanda ish boshlab qilgan edik, mana protseduralar tugashi bilan karantin ham yopilib qoldi. Xudo xolisi videolarni kuzatib borsanglar, yana telefon qilib tursanglar, nomer qoldiraman. Yana karantin ochilishi bilan boshqa bemorlarimizni ham davolab berishga harakat qilamiz. Inshaalloh. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizning videongizni ham kimdir ko'rib, siz ham kimdir ko'rib kelgansiz. Sizning videongizni ham kimdir ko'rsa yoki kelajakda mana shu bo'laman, bo'laman deb o'g'lingizga, farzandlarga, misol uchun baribir ko'rsatasiz-da. Xudo xolisa yaxshilikni ko'rishaylik. Inshaalloh. Katta rahmat. Salomat bo'ling.